Dada, Jinursun, bu nimasi? Nina, so'kinma. Den, Jinursun, bu nimasi? 3200 kilometr yurishimiz kerak. Moyni tekshirib, antifrizni almashtiramiz. Shinalarni damlaymiz. Sahroda antifrizimiz tugab qolsa, qo'limizga maymunlar keladi. Mashinadan tushsak bo'ladimi? U shu yaqin atrofda. Biroz o'tirib turing. Den, Salom qil. Mashinangga gap yo'q. Uni hozir olib kelishdimi? Ha, bu toychoqni ham bir jigarini ezib haydab olaman. Motor ochilishi uchun uni tez haydash kerak. Mashinalar xuddi ayollar kabi. Ha, shunaqa. Katta yo'lda erkakka o'xshab hayda. Radarga tushsang, o'zim to'layman. Uni ko'ryapman. Ortga qaytyapti. Loyiq. Bo'ldi, Ha. tayyor.